Bizga Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan Shavkatjon Abdulxayev murojaat qildi. Qaynonam farzandlarimni olib ketib qoldi. 2 yildan buyon bolalarimni olishga harakat qilyapman, ammo natija yo'q. Farzandlarimni qaytarib olishda yordam beringlar menga deb yozgan bizga yo'llagan arizasida. İkinci tarafning vaziyatga munosabati butunlay boshqacha. Murojaatchining qaynonasi nabiralarimni u bilan yashashini xohlamayman. Kuyovim qilmishlari uchun qonun oldida javob berish kerak demoqda. Aslida voqealar qanday bo'lgan? Qaynonaning ayblovlari asoslimi? Bolalar nega o'z otasini ko'rishni xohlamaydi? Aybsiz norasidalar taqdiri haqida gaplashamiz bugun. Assalomu alaykum. Sizning uylar mashhurda. Bolalarim bilan farzandlarimni mana shu yerda yashaganmiz. Hamma narsalarni qilib berganman, sharoitlarni, chirmoshinalarni olib berganman. Uylarni o'g'illarimizga sotib qo'yganmiz. Endi remont qolganda hisobda. Ayolim bilan mana shu bir uy bir dalizda yashaganmiz farzandlarim bilan. Mana mana shu 4 xona uy, bitta 2 ta xona, bitta 2 ta xona farzandlarim uchun solingan. Faqat remont atelka ishlari qolgan, remont ishlari qolgan. Nariy uyda biz yashaganmiz, 2 xonada tayyor qilib qo'yganmiz 2 ta farzandimga. Murojaatchimiz Shavkatjon Abdulxayevni taklif qilamiz. Marhamat. Mening yurtim telekanaliga murojaat qildingiz? Ha, murojaat qildim. Mavzuni bir boshdan boshlashimiz kerak. Xo'sh, ayolingiz bilan necha yil turmush qurdingiz? Necha yil yashadingiz? Ayolim bilan 10 yil yashadik. 10 yil yomon yashamadik, yaxshi yashadik. O'rtamizda ortiqcha ziddiyatlar chiqmagan, mahalla kuyiga chiqib bunaqalar bo'lmagan. 10 yil davomida keyin o'sha oxirgi paytlarda deta bir yarim yilcha ishladi, ishga kiray deydi, xo'p mayli dedim. Ash hunarmatlar markazida ishlayapti o'zi. Atlasda o'qishardi. Keyin u shovqinlar ta'sir qildimi? 500 tacha ishchi bor edi, bitta ish katta zalda. Asabiy bo'lib qoldi-da ayolim, asabiy bo'lib jaling bilindi-da menda. Keyin ba'da ayam ham ishga yaramay qoldilar, yoshlari 65 ga kirganda. Bitta kelinida uyimizda. Keyin men tushuntirdim. Ishingiz yig'ishtiring bo'ldi dedim. Farzandlarimga qarang. Onam yaramaydi. Onam aytganlari yo'q edi, chiqarib oldi demaganlar. Keyin u ishlayman dedi. Orada ishlayman, bir orada ketib ham qoldi shu ishni orqasidan. Keyin men telefon qildim. İşte tanlaysizmi, oylani tanlaysizmisam? Men işte tanlayman da, oylani tanlanman. Keyin qaynog'am xudo berdi ukalariga telefon qildim. 250-300 million oylik tanlab, oylani kechib olyaptilar dedim. O'zitro ol qilib tushuntiring dedim, telefon qildim. Qaynog'am tushunib, opasini tishlab ketdi. Keyin ishga jo'natmadim. Shuna qilib battar urush chiqardi uyimizda. Hani ishdan ayrilib qolib, sen ishlayapsan, ko'cha-kuyda chiqib, men uyda o'tib qolib ketdim deb, yana ham asabiy bo'lib qoldi ayolim. Shunaqa bo'lib, urush janjallar ko'paydi, aynaqa bo'lar, chamaymadi lekin. O'sha hali nima bo'lgan paytda, hali asabiylashib urush qolib qoldi dedim-ku, o'shanaqa mahalda uyga ketdi. Men urushib ketmadi, ammo lekin ketdi. Keyin telefonini ko'tarmadi. İ nima ham qilmadi. Menga telefon ham qilmadi. Keyin uyda yotib qoldi bir kun. Men to'g'risi achchig'im chiqdi. Birozim yo'qlantirmasdan. Onasini uyda. Onasini uyga. Ammo so'rab ketdi, to'g'ri. Keyin men jahlim chiqdi. Jahlim chiqib aytdimki, SMS yozdim. U SMSda nimaga menga birozim telefon qilmadingiz degan SMSlarim bor. Endi 6 oy uyga bormaysiz dedim. Men de u borgizmaslik maqsadida aytmadim buni. Endi bo'ldi, qaytarilmaydi, dirmikin degan xayol bo'ldi o'zimda, lekin unaqa bo'lmadi. U battardan naqalar bo'lardi, jahl chiqib. Qanaqadir bir ayolingiz shunaqa bir juda ham jiddiy qarorga kelishlariga o'zingiz ham aybdor deb bilasizmi? Siz tomondan ham siz o'zingizga o'z savol berasizmi o'z qolganingizda? Agar men shu narsani qilmaganimda shu narsa bo'lmas edi degan savol sizda bormi? Bu bilan siz aybdor bo'lib qolmaysiz, qo'rqmang. Yo'q, men qo'rqqanda bu ko'rsatuvga murojaat qilmagan bo'lardim birinchidan. Keyin men ham o'yladim. 4 oy miyamdan chiqmadi bu narsa. Nimaga bunaqa bo'ldi? Chunki o'rtada jiddiy urush janjal bo'lmagan, qo'l ko'tarmaganman. Mana siz ishga kirmagani uchun deyapsiz. Ishxonasiga borib hech surishtirib ko'rdingizmi? Etta qanaqadir anaqa bo'lgan, jiddiy narsalar bo'lgandir balki.
yo'q, unaqa jiddiy narsa bo'lmagan. Men chunki ishlagan davrida, misol ishdan kelganda bunday ahvolini ko'rasiz-ku, jiddiy narsalar bo'lmagan. Hatto endi qizlar, ayollar bo'lgan asosiy, ular bilan xushchaqchaq bo'lib gaplashib, xursand bo'lib ish qilib, ashta endi cho'nikib qolganda endi uy. Uchalik katta rahmat. Mana shu nuqtada e'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman, sababki aynan mana shu, demak, murojaatchimiz istiqomat qilayotgan xonadonga qo'shni bo'lganlar bugungi vaziyat bo'yicha o'z fikrini bildirgan, ularning ham fikrini eshitamiz. Marhamat. Endi bu oilani biz janjal panja bo'lgan eshitmaganmiz. Janjalli nimasini bilmaymiz. Endi men bir chaqirib bir muammo bo'lmagan hech qanaqa nimada. Endi bular oilaviy o'zlari xotinda bo'lishgan bo'lsa bilmaymizmi? Turmush mush deydi-yu. Balki misolchi akamizning jahllari chiqib turmush mushni mushtini ko'rsatgandirlar, balki shunaqa holatlarga ko'zingiz tushgan bo'lganmi? Men bir marta ko'rganman. Bu kelin to'g'risida endi. U oilaviy nimada men bu qiz menga ko'p kirib oldimga nima qilardi? Kelin bilan mendaqa kirib chiqib turardi. O'shanda endi ro'y ko'rib qolganman. Buning sababchi bo'lganman nimada? O'shanda aytgan, erimni urushib qoldim degan. Ne o'shanda men g'anas narsa qilganman ancha. Endi bu hammada bo'ladi. Unda uylarga borib o'tirib kelgan ekan. O'zlari bo'lishgan ekan, gaplashgan ekan ota-onalari. Shifokorlardan qandli diabet kasalligi borligini eshitgan bemorlar Effect Herbals kompaniyasiga murojaat qilyapti. Shu sabab kompaniya mahsulotiga bo'lgan talab kundan-kunga ortmoqda. Hattoki ayrim vaziyatlarda buyurtmalar bazor yetkazib berilyapti. Qandli diabet kasalligini qanchalik erta aniqlasangiz, shunchalik oson va yengil yechimini topa olasiz. Kech qolishingiz esa ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Tarkibida tabiiy giyohlarni jamlagan Effect Herbs qandli diabet kasalligi bor bemorlar uchun profilaktika maqsadida qo'llaniladi. Effect Herbs mahsuloti tarkibida 24 ta giyoh bo'lib, u inson organizmiga hech qanday zarar ko'rsatmaydi. Aksincha, qandli diabet kasalligi bilan qiynalayotgan bemorlarga yaxshi yordamchi bo'la oladi. Ushbu mahsulot aynan sahr va unga yondosh bo'lgan kasalliklarni yengishga, oldini olishga yordam beradi. Shu jumladan ko'z xirlashishi, og'iz qurishi, tanadagi og'riqlar, teridagi yaralarning tez bitmasligi, quvvat yetishmovchiligi, tez-tez peshobga qatnash kabi muammolarni yengishda yaxshi ko'makchi bo'la oladi. Men Amirxon Umarov Effect Herbs mahsulotini iste'mol qilib, sog'lig'ida ijobiy o'zgarishni his qilgan bemorlarning holidan xabar olish uchun shaxsan o'zim xonadonlarga mehmonga boraman. Hoziroq Effect Herbs kompaniyasiga qo'ng'iroq qiling. 55 kodi bilan 520-09-09 mutaxassislar va endokrinologlardan bepul konsultatsiya oling. Mahsulot haqida Amirxondan eshitdim desangiz, sizga 30%lik chegirmani taqdim etishadi. O'zbekiston bo'ylab xonadoningizgacha yetkazib berish xizmati. O'z joniga qasd qilgan ayolni birinchilardan bo'lib ko'rgan murojaatchimizning otasi Sharifjon Abdulxayevni taklif qilamiz. Ularning ham bugungi holat bo'yicha munosabatlarini eshitamiz. 10lar, 10 yarimlar orasida shu nevaram kirib, opoqa, opoqa, ayam podvalda uxlab qopti dedi. Men yugurib chiqdim-u uyga kirib, yugurib podvalga qarasam, kelinim. Uyda hech kim yo'q edi. Men uni ko'tarib ola olmadim. Shunda keskani oshxonaga kirib, pichoqni olib yugurib chiqyapsam, shu katta nevaram, ayam o'ldirib qo'yasiz dedi. Dedi, yo'q, men dedim, kesaman nimani dedim. Uni kesib pastga yotqizdim, darrov skoriyga zvonet qildim. Bir 10 minutda skoriychilar keldi, ular ichki ishlarga darrov chaqirishdi ichki ishlarni. Podvalda uxlab qoldi deganda men yugurdim demadingiz. Nima u yomon narsa masalan? Yugurib borishingizga-da shunisiga ozgincha tushunmadim. Yugurib bordim deyapsiz. Yomon narsani sezganmisiz? Bu yomon holatmi, ya'ni podvalda uxlab qolishi? Yo'q, podvalda uxlab qoldi deganda men siz nima tushundingiz o'shanda?
Nima deb tushundingiz? Men hech narsa deb o'ylaganimni yugurib nima bo'ldi ekan deb yugurib bordim. Chunki katta rahmat. Demak, bu bo'yicha menimcha ekspertiza xulosasini ham hali o'qish imkoni bo'ladi va bu mavzuga hali yana qaytamiz. Hozir demak, ayolingizdan qolgan 2 farzandingiz bor. Biri 11 yosh, biri 7 yoshda. 7ga kirdi. 27-chi kun. Va mana shu ko'ngilsiz vaziyatlardan keyin qaynonangiz farzandlarini olib qo'ydi. Ha, o'sha kuni, o'sha 5-chi vafot etgan kuni. Aha. Aldo yo'li bilan olib ketishdi, qarindoshlari bilan kelishdi. Onasini oxirgi marta ko'rib olish kerak edi ishdi. So'nggi marta ko'rib olish kerak edi ishdi. Men to'g'risi qaytib bermasligidan yuragim sezgan. Katta o'g'limni uy ichiga olib kirib ketdim. Olib kirib o'g'lim dedim, kim bilan yashamoqchisiz dedim. Bu beradigan vazohatda bastida qaynanam. Siz bilan yashayman dedi u dedi. Jo'dirab turdi katta o'g'lim. Katta o'g'lingiz. Ha, hozir olib ketishyapti-ku dedim. Sen nima deb borib dedi. Borib nima deydi yo'di. Shu dadam bilan yashayman deysiz xolos bo'ldi, qaytib kelas, onangizni ko'rib dedim. Shu bilan rais qo'limdan bolani oldi. Qarasali urush janjal bo'lib ketadigan vaziyat. Ular tomondan ham odam bordi, qarindoshlari bor edi. O'shanda ham uj bermasligim kerak ekan, mana xatoim bo'ldi. Keyin sudga berdim, vaqti kelib o'tib, baribir ko'p bolamni berishmadi. Sudga berdim, suddan ham ekspertizali psixologlarga jo'natishar ekan, Davlat universitetiga. Davlat universitetida o'g'lim yashamayman degan. Keyin shu bilan birinchi sudda rad qilishdi. Berishmadi. Bu kishi men sudda chiqib sim bilan urar ekan, shunaqa gaplarni gapirdilar. Ular ishonishdi. Bo'pti, ekspertiza tayyorlaymiz dedi. 500 ming berasan dedi. Xo'p dedim, 500 ming berdim. Ekspertiza ham tayyorlashdi. U ham menimcha hech qanaqa chiqmadi. Agar jarohat chiqqanda meni o'g'limda agar menga ko'rib turishga ruxsat noma qilib bermasdi. Qaror chiqarib berganda har shanba 2-chi sharmi bilan 4-chi shanba kuni 8 soatga uyinga olib ketasan bo'ldi. Bir oyda 2 marta degani bu 16 soat ikkovi bo'lib shu bo'ldi, boshqa aynaqa qarorni rad etiladi olishing degan qaror chiqarib bergan menga. Yana bitta narsada nimaga quda tomonlar sizlardan shu darajada nafratlanishyapti yoki aybdor deb sanashyapti? Nimaga asos bo'lish kerakda azgincha bo'lsa ham? Asos bor. Bu kishim prokuraturaga ham billa olib borishgan, kelishtirib qo'yamiz deb. Mana ekspertiza xulosalari ham ularni tinchlantirmadi. Undan keyin ham sizlarga xusumat shunaqa, to'g'rimi? Xusumat shunaqa, farzandlarimni olgani borsam ham sen bo'yim tengi bolamni o'ldirib turib, senga ish ko'rishmayapti, men chidayapman, sen chidamay meni tinch qo'ymayapsan. Menda qaror bilan boraman, shanba kuni boraman. Urush janjal mana shunaqa bo'lyapti-da, u tugamayapti-da, 2,5 yil bo'ldi hozir. Murojaatchimizning turmush o'rtog'ining onasini taklif qilamiz va ular ham bugungi holat bo'yicha o'z munosabatlarini bildiradilar. Nabiralarini kuyovga bermaslikning sababi ko'p deyapti. Marhumning onasi Sharifaxon Madrahimova, marhamat taklif qilamiz. Assalomu alaykum hammalarga. Mani qizimga 2011-yili xaridor bo'lib kirishdi. U kishi bir marta uylangan ekanlar. Uylangan bolaga bermayman dedim onalariga. Yo'q. Kelinlarini maqtadilar rosa. Chaqqon. Eshikdan ko'chaga chiqib kelishimga ovqatim tayyor dedilar. Yo, mani qizim unaqa chaqqon emas opa. Mani qizim pokiza, hamyoqda o'rnida qiladi. Birov ayb topolmaydi qilgan ishidan. Faqat sekin qimillaydi. Shu aybi bor. Men bera olmayman opa desam, o'g'lim bilan xursand bo'lib yashasa bo'ldi menga. Ish kerak emas dedilar. Bu gaplarga ishongan holda mahalla ko'y bularni qudami dadalari katta domila bo'lgan mahallada eng katta domila bo'lganliklari uchun mahalla o'rtaga tushdi. Bular oilasiga teng keladigan oila yo'q. Ber, kam bo'lmaydi qizing. Yaxshi yashaydi deyishdi. Xo'p deb bularga berdim o'sha yerda. Berdim. Bergan kunimdan boshlab qayna zulm o'tkazib boshlagan ekanlar. Qo'shnilar bizga intervyu bergan. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. U bolalarni dadasi kelganda olib ketaman degandek ahvolini ko'rsangiz, endi qo'yaverasiz-da. Ani kattasi umuman ko'rishni xohlamaydi. Kichkinasini bir narsa qilib aldab olib ketishadi, to'g'ri. Hech qachon mening xotin
qarshilik qilmagan. Naborot yur dadim bilan ko'rish, dadim bilan kirib ketib chiqasilar bir pastda desa ham bolalar unamaganda. Endi janjal majbur ran ketadi, yig'ilib bilan olib ketadi. Endi u odam nimalar degan bilmaymiz. Lekin bu ayol mana shu eshikni ochib o'tiribdi. Hali birorta minus tomonini nima qilmiz. Faqat bu qizini alamidan nimasi bosilmayapti. Lekin ular yana uni tinchini buzib bola talashyapti. Bolani ixtiyori o'zi bilan men dadam xohlayman desa bu ikki qo'llab beradi. Ana oldida o'g'li bor, boshqasi bor. Har yili butun dunyo bo'ylab 2 milliard tonnadan ortiq chiqindi inson tomonidan tabiatga tuhfa etiladi. Ya'ni 2 trillion gallonga teng suv esa shunchaki isrof qilinadi. Gaz va boshqa zararli moddalar haqida esa ertalabgacha gapirish mumkin. Bularning barchasi kundalik turmush tarzimizga aylangani uchun biz beparvomiz, xotirjammiz. Biroq o'zbekistonliklar ham asta-sekin mazkur tendensiyaning asoratlarini o'zida his qilmoqda. Salom, men Amirxon Umarov. Uzoq yillik harakatlarim natijasida atrofimga yiqqan auditoriyamga ekologik muammolar qanchalik jiddiy ekanligini o'qitirish va ularda bunga qarshi immunitet hosil qilishga eng kamida harakat qilib ko'rmoqchiman. Sayyoramiz aql bovar qilmas darajada balanslashgan. Biroq insoniyat chegaralardan chiqib ketayotganligi sabab normal bo'lmagan oqibatlar bilan yuzlashishga mahkum bo'lmoqda. O'sha qahramonlar ichida biz ham bormiz. O'zbekistonliklar ham mavjud bo'lgan suv resursini har yili yarmidan ko'prog'ini isrof qiladi. Bir kunda 20 ming tonna chiqindi hosil bo'ladi. Uning faqatgina 3dan 1 qismi qayta ishlab chiqariladi. 5 million avtomobil, minglab zavod va fabrikalar, daraxtlarni chopib qurilayotgan binolar haqida soatlab gapirish mumkin. Sahifamga qo'shiling. Ushbu mazmundagi video kontentlarni tanishlaringizga ham yuboring. Sayyoramiz, vatanimiz, o'zimizni tirikligimiz bilan bog'liq bo'lgan mavzularni birga muhokama qilamiz. Keyin kech bo'lishi mumkin. Bular doimiy ravishda o'sha bir oy o'tirganda roza bo'lib qoldi, o'g'ani chiqdilar. Kattasi kirib ketdi. Chiqmadi. Keyin kechki payt, iftor paytida kichigi dotib qoldi. Oganni chiqdilar. Ayam yamoq chiqib ketamiz deb turib oldi. Burnining tepasi yorilgan, o'shanda urganda olib chiqib olganmiz. Keyin shu bilan qaytib urmayman o'g'lim. Opa qilsin, do'pisin tepganlarigacha gapirib berishdi chiqib bolalar. O'g'lim dedim, dadezam, ayezam yoshlari katta bo'lib qolyapti. Bu ahvolda 10 yil bo'lyapti. Nohot bir-birlaringni tushunmasalaring. Achchig'ingiz kelganda ko'chaga chiqib keting. Kelganingizda sovib qoladi xotin kishi. Sana tilini tiy, agar sen gap qaytarsang deb ikkoviga teng gapirdim, olib chiqib ketdilar. Tushunarli, katta rahmat. Ana endi keling hozir, demak, asosiy masalaga o'tamiz. Bugun asosiy muhokama qilishimiz va aniqlik kiritishimiz kerak bo'lgan holat bu, demak, farzandlar buvijonlariga savol bermoqchiman. Haqiqatdan ham otasi bilan ko'rishishga siz ruxsat bermayapsizmi? Yo'q. So'rab ko'ring. Ruxsat beryapsiz. Ruxsat beraman. Ularni o'zi nima uchun xohlamayapti unda? Bilmayman. Ko'chada o'ynayotgan bolalar qochib kirib ketadi uyga. Kirib eshikni bekitib oladi. Aha. Ko'rsatmayin. Bermayin mana deydi. Kattasiga ijrochilarni ham olib keldilar. Ijrochilarni olib kelib eshigimga, "Opa, kuyoviz kirvorsinmi?" dedi. Kirib yurgan eshik kirvorsin dedim. Olib kirishdi. Katta nevarasi chaqirib bering deydi. Chaqirib berdim. Chaqirib bersam, "Dadangiz bilan sizlar o'yin keldi" deyishdi. "Men bormayman" dedi. "Dedi, nimaga bormaysiz?" dedi. "Dadasi kirdi, o'yin keldim" dedi. "Ha, urgan odam topalmay qoldingizmi?" dedi. "Bola, urgan topalmay qoldingizmi odam?" dedi. "Men qachon uribman sizni?" dedi. "Hansimlar bilan, kaltaklar bilan urganingiz sizdan chiqib qoldimi?" dedi. Ijrochilar ham og'zini ochalmadi. Mana xatlari bor ijrochilar. Ana endi yana bir savol. Siz katta o'g'lingizni emas, ko'proq kichigini o'zingiz bilan olib qolishni istayotgan ekansiz. Shu rostmi? Bu rost emas. O'zi aynaqa gap bor-ku, bitta barmog'ingizni kesib yuborsangiz ham qanaqa bo'ladi? Men sudda ashu narsani yozib chiqdim.
ishonsangiz, hali sudda mu ikkinchi murojaat qilganimda sudda birinchisida ikkalasini yozdim, berishmadi. Shu katta o'g'lim sababli. Aytdim-ku, asabi bilan yuragida jiddiy anaqasi nuqsoni bor, bunga yomon ta'sir qilganligi uchun men yutkazdim sudda. Katta rahmat. Endi ikkinchisida bittasini yozdim. Bittasini olganimdan keyin ikkinchisini harakat qilaman. Ukasi ham keyin akasi ham ukasini qanaqa chiroyli yurganligini ko'rib orqasidan keladi maktablariga xabarogani boramiz, uyiga borib turamiz, birga ukasi bilan degan maqsadim bo'ldi. Tushunarli, yana bir savol. Bolalar uchun bola puli tushgan plastik kartaga. Aha. Bolalarni buvisi parvarish qilgan, lekin plastik kartadagi pulni siz sarflagan ekansiz. Bu qay darajada haqiqat? Bolalarimga o'zim xarajat qilib 2 milliondan oshiq bitta mashinaga xarajat nima, samaka, sket, ashnaqalar olib bordim. Keyin uyga bitta katta motosikl olib berdim. O'sha olgan 5 oylikmikin menga o'tdi, lekin u paytda bu kishimga qonuniy o'tmagandi bolayantim. Hali qonuniy vasiyliklariga hali olmagandilar. Prokuraturaga bordilar. Bola mandaku, nimaga pul manda bo'lmaydi? Bola mandaku, nimaga manda bo'lmaydi deyordilar. Ular ham bezor bo'lib ketishdi. Prokuror ham chaqirdi hattoki. Prokuror chaqirdi, prokuror chaqirib turib san dedi. Anur pulini bermayapsan ekan dedi. Diyordi. Menga men aytdimki, bo'pti dedim. Menga noqonuniy ish qilgan bo'lsam sudga bersinlar dedim. Chali katta rahmat. Rahmat sizga. Hozir demak kadr ortida yana bir inson bugungi vaziyat bo'yicha fikr bildirmoqchi. Sharifaxon opamizning farzandlari Xudoyberdi Ne'matov ham studiyaga kirib o'z fikrini bildirishni istayapti, chunki uning ham bugungi holat bo'yicha munosabati bor. Xo'sh, bugungi holat bo'yicha farzandlar ota tarbiyasini ham ko'rish kerak. Sizning munosabatingiz qanday bu holatga? Bola otani demaydi. U ko'rsa qochib ketadi. Bular dod deydi. Uyga qochib kirib ketishar. Ko'chada o'ynayib yursa ham, ko'cha boshida ko'rsa yugurib uyga kirib ketadi. Nima uchun? Aniq sabab bormi? Nima uchun? Asha misol uchun uylarda yashasa ham necha marta kalta yegan opam, ko'zi ko'karib chiqqan, kela ko'zi buni mayib bo'lib chiqqan. O'sha holatlar endi ko'p kalta yegan bolalarda o'zini ham kalta yegan. Kalta kelgan paytda siz vaziyatga oydinlik kiritish uchun hech borganmisiz? Borganman, uylariga kirganman, uylardan kirib olib chiqqanman ikkita bolani. O'sha urganda oxirgi gaplashganmiz o'zimiz bilan. Bo'ldi, potsa urma. Mana bolangiz 10 ga kirdi. Yana bir 15 yildan yo 10 yildan keyin bolangiz ham 20 ga kirib uylanadi. 200 bor. Tezroq yer uy olib chiqating. Batta babi urushdan jaloladi. U bu deb gapirganman. Ha bo'pti deganlar. Keyin opam uy olib chiqib bir oycha yashadi. Bir oydan keyin telefon qildi ba. Hozir ayam kasal. O'lib qolgan xon darajada kasal. Hozir opangiz kirib qarasin. Uyda bitta kelin dedi. Agar o'lib qolsa opangizdan ko'raman dedi. Bo'pti, men shu darajada opam ashu darajada bo'ladigan bo'lsa men olib kirib beraman. Lekin siz ham so'z berasiz. Chertma bemaysiz. Uni urib kaltaylab chiqdingiz, men ko'rdim ko'zingiz bilan. Urmaysizmi, erkaymisiz? Sen ha dedi. Bo'ldi deb erkaklik javob qilib olib kirib berdim. Men ayam deyorlar, bo'ldi men gaplashib oldim. Erkakcha qaytib chertmaydi desam, ha bo'pti dedilar. Kirgizib yubordik. Psixologlarimizga bitta savolim bor edi. O'zingizlar javob bering. Mana bu jumla menga juda qiziq bo'lib qoldi. Men yozishmadagi. Menga qizig'i yo'q. Men to'ydim, yashamayman, ajrashaman. Ayollar. Endi savol shunaqa. Er bilan yashashdan charchab, kaltakdan to'ygan ayol ajrashaman, men siz bilan yashamayman, to'ydim, ajrashaman deb xulosa qilib fikrlagan ayol oldida ikkita yo'l tursa, qaysi birini tanlagan bo'ladi, nima deb o'ylaysizlar? Chunki yozishmalarida men to'ydim, qaytarib aytaman. Siz bilan yashamayman, ajrashaman degan jumlalar mavjud. Men hayotda juda ko'p guvoh bo'lganman. Ikkita yo'l turganda ayol ajrimni tanlaydi. Boshqa qaytib erga tegmasa tegmaydi, lekin ajrimni tanlaydi. Siz hali uylandingizmi, uylanmadingizmi? Uylanganman. Uylangansiz. Farzandingiz bormi? Bitta o'g'lim bor. Bitta o'g'lingiz bor-a? Mana hozir to'g'ri etni tirnoqdan ayirib bo'lmaydi, lekin o'sha sizning farzandlaringiz ham begona qo'lda emas. O'zini
o'sha onasini onasida, to'g'rimi? Asosiy maqsad nima? Farzandlaringizni yo to'g'ri siz otasiz, siz bilan bo'lish kerak. Lekin xo'p, bu ayolda farzand lekindek katta bo'lgandan keyin o'zini aqlini tanigandan keyin qizmi o'g'il bolami topadi. Hech qachon sizdan chiqarmaydi. Farzand otasini yoki onasini topadi kun kelib. Onun için akıl kere. Lekin nimaga hozir bu derecede bu ko'ngli yarim bo'lgan ayol bilan tortishyapsiz? Ana hozir hamma javobingizni mana javobini aytaman. Men xuddi raisni oldiga bordim, bularni raisini oldiga bordim. Mahalla komitetiga borib raisga uchradim. İltimos etdim, kirsam dedim. Kerak bo'lsa quvlayapti. Birinchi kirganda shunaqa bo'ldi. Quvladilar, men yaram yangilamadi, quvladilar. İltimos etdim, kelishtirib qo'yinglar. Farzandim hiç yok. Haftada bo'lsa ham bir kun biz ketsin. Ba'da ham buvalari bor. Opoqisi bor. Ular ham sog'inishadi. Ularda ham boshlariga mo ish tushib, mo meni onam davlinalari battarlashib ketdi-da, u ko'zlari bilan ko'rganlar, ikkovlari bo'lishganda. Shu maqsad bizkiga ham kirib tursin, ba'da ham buvasi bor. Xo'p, rahmat. Hozir bu tomon bolalar hozir qanday sharoitda yashayotganini ko'rsataylik deb menga aytishyapti. Hozir demek ki, bolalar qay sharoitda qanday demek ki, imkoniyatlar bilan yashayotganligini maxsus video orqali ko'rishimiz mumkin. E'tiboringizni monitorga qaratmoqchiman. Mana shu xonadonimiz, mana uy, shu bolalarga darslariga, mashg'ulotlariga o'zim yordamlashaman. Maktabga o'zim kiyintirib, o'zim ovqatlantirib jo'nataman. Mana shu yerda dars qilamiz. Bu xonada yotamiz. Birgalikda oldimda yotishadi. Mana yotoq joylarimiz. Alohida joy qilib bersam, kattalari juda qo'rqoqligi uchun bitta xonada bo'lsa ham, yotganimizni ham divanimizni juplab olib, uchovimiz shunda yotamiz. Sudda hal qiluv qarori bo'yicha siz apellyatsiya kassatsiya tartibida shikoyat qilganmiz, norozi bo'lib. Yaqinda berdik, sud tugadi, bunisi ham. Nima bo'ldi? Kuchida qoldirdimi, o'zgarishsiz? O'zgarishsiz qoldi demadi, bizdan u sudya aytdiki, nima qilay dedi, yo shanba kuni olib ketib, yakshanba kuni olib ketib. Viloyat sudida bo'ldimi shunda? Apellyatsiya shikoyati berdingizmi? O'zimizda. Yo, apellyatsiya bo'lmadi u. Yana qayta sudga berildi. Kim berdi qaytadan? Men advokatim berdi, men berdim. Ha, qaytadan 6 oydan keyin yana qaytadan berdi. Ha, bu borib olish u qarorni ham ular 1 tinga olishmadi. Borib olish shanba kuni olish ham muammo bo'lib qoldi. Men zapislarni hammasini berganman. Qisqa qilaylik, sud qaror chiqardi yana. Ha, sud qaror. Qarorni ertaga juma kuni chiqarib beraman. Nima qaror chiqardi? Bir haftada bo'lar ekan-da. Nima qaror chiqardi? Yo, bizga aytmadi uni. Shokajon, og'iz aka aytdiki. Og'iz aka aytgani bo'yicha qilindi dedi. Rad qilindi. Rad qilindi, lekin nima qilay dedi? Yo, shanba kuni olib ketib, bozor kuni olib kelayman dedi. Kemo psixologlar yozibdi, akasidan ayrib bo'lmaydi debdi. Ekovini bersam ham olib bo'lmas ekan. I bittasini hech yo'q beringlar, mayli desam ham uni ham akasidan ayrib bo'lmas ekan. Qisqa qilib aytganda kechagunda oxirgi hal qarori bo'yicha fuqarolar bo'yicha Marg'ulon tumanlari rasmiy qarori bo'yicha bolani olish to'g'risidagi da'vo arizangiz rad qilindi, to'g'rimi? Ha. Akasidan ajratib bo'lmasak. Rad qilingan umumiy gapimiz. To'g'ri. Ana endi savollarga nuqta qo'yamiz va sizni ko'rib chiqqan hujjatlaringiz bo'yicha qanaqa fikrdaligingizni eshitmoqchimiz. Bu holat bo'yicha nima xulosaga kelamiz? Ekspertiza xulosasidan yoki tergov organi qaroridan jinoyatchini qo'zg'ash rad qilish to'g'risidagi qarordan norozi taraflar tegishli tartibda mana masalan Marg'ilon tuman prokuraturasining qarori bo'ladigan bo'lsa, bu qaror o'sha qarordan norozi bo'lsangiz, viloyat prokuraturasiga qarorni bekor qilib, qayta ko'rib chiqish, holatni qayta o'rganish bo'yicha shikoyat qilish huquqingiz bor. Bu sizlarning. Bola masalasida men boshida ham indamasdan turdim, oxirida keyin majbur so'rashga majbur bo'ldim. Bolani ekspertiza xulosasi ikki tarafdan oilaviy sharoitini o'rganib chiqib, hozirgi holatidan kelib chiqib, buni buva bilan buvini tarbiyasida qolish to'g'risida xulosaga kelgan. Bundan keyin ma'lum bir muddat o'tgandan keyin endi ochig'ini aytish kerak. Sud hal qiluv qaroriga nisbatan shikoyat yozib, uni bekor qildirishga ko'zi yetmasligini bilib turib, oradan vaqt o'tkazishib qaytadan yana shu mavzu da'vo bilan murojaat qiling. Mana kechagunda Shokajon o'zlari aytdilar, yana o'sha holatdagi hal qiluv qarori, ya'ni bolani olish to'g'risidagi da'vo rad qilinib, uchrashuv belgilangan. Uchrashuv kunlari mavjud, u bilan
tegishli organ majburiy ijro byurosi shug'ullanadi. Agar ular bola bilan uchrash masalasida muammo chiqaradigan bo'lsa, tegishli tartibda prokuratura huzurida bo'lganicha ularning harakatiga nisbatan yuqoriruvchi organlariga ijrochi o'zini ijro harakatlarini amalga oshirmayapti. Bola bilan meni uchrashtirmayapti degan ma'noda shikoyat keltirish huquqingiz bor. Ijrochi harakatlariga nisbatan bolani olib berish holatini tushuntiraman. Bolani yashash joyi bo'yicha sudni xulosasi bilan kelishaman. Chunki qaysi bir ma'noda ekspertlarning xulosasiga tayangan holda sud qaror chiqargan, lekin norozi bo'lsangiz, qaytarib aytaman, sud qaroriga nisbatan ham apellyatsiya kassatsiya tartibida shikoyat berish huquqingiz mavjud. Bundan tashqari hozir oydinlik kiritib ketishdi ekspertlarimiz, uni boshqa oila qurib bo'lgansiz, farzandingiz bor. Endi bolalaringiz ham 5 yosh, 6 yosh emasda, 10 yosh, eng kichik 7 yoshmi, 8 yosh, 11 yosh, 7 yosh bo'ldi. Azgina bo'lsa ham oq qorani farqi boradigan bo'lib qolishga. Qanaqa holatda o'zingiz bir shokajon tasavvur qilingda, onasini taqdiri bolalarni ko'z oldida miyasiga hali o'tirib qolganda, hali bu narsadan bola chalg'idi degan xulosaga kelishimiz noto'g'ri, hali muddat o'tmadi uncha. Ota bitta ishongan qaysidir ma'noda. Ota bilan onaki farzandiki. Ishongan ota boshqa oila qilib boshqa bitta farzandi ham bordi, birga bolalarini olib ketmagan. Keyin men endi gap kavlamoqchi emasman, sizni o'zingizni ko'rsatmalaringizni ham ruhiy holatidan kelib chiqib, men bolalarimni olib ketishga rozi bo'lganman degan gapni boshida gapirgansiz. Arizangizda ham bu narsa mavjud. Lekin hozir botga kelganda gapirgan gapingizda men bilardim o'sha kuni olib ketib qaytarib berishmasligini dedingiz. Qisqasi, bularni ham huquqini tushuntirdim, bularni ham huquqini tushuntirdim. Bola bilan uchrashib turish to'g'risida kelingan xulosa, bolaning tarbiyasini hozircha bularda qoldirish to'g'risidagi siz sud qaroriga jabr nima deydi? O'zingizni bo'ldi deb tashlab yuborish kerak emas, qoldi. Sud qaroriga e'tibor berib o'qisangiz, u yerda aniq qilib yozib qo'ygan. Holat o'zgarguncha, ya'ni bolani psixologik vaziyat o'zgarguncha degan tushuncha turibdi. Bu bugun ham bo'lib qolishi mumkin, ertaga ham. O'shaning uchun nima qilib bo'lsa ham o'zingizni yaxshi tomoningizni ko'rsatib, bolalar bilan kontakt qilishga harakat qiling. Siz o'zi baxal orqali kiraman deyishingiz o'zi noto'g'ri. Sud qaror chiqarib berdimi? Mayli, yomon ko'rinib bo'lsa ham olib ketmang. Shanba kuni olib ketib, dushanba kuni olib kelish belgilab bergan bo'lsa ham boringda ijrochi bilan. O'sha shanba kuni 2 soat, 1 soat darvozani oldi ko'rib keting. Bir marta, ikki marta, uch marta. Misol uchun-da, keyin-keyin bu holat cho'zilaveradi. Men psixolog emasman. Men mana o'sha hayotiy, mana ishdagi tajribadan kelib chiqib, bolalarni o'zingizga o'rgating degan ma'noda gapiraman. Bo'lgan bizlarda praktikada bu narsalar. Bundan battarlari ham bo'lgan. Ochig'ini aytaman-da, bolalar voy taraflar voy bir-biriga qanaqa qarash, darvozani biz yondirsa qo'rqish bir-biriga nima bo'lganda ham bolaga o'zingizni taniting. Yaqinlashtiringda keyin harakat qiling bolani keyinchalik. Hozir qayta borib ko'rishga harakat qiling ijrochi orqali. O'zingiz emas. Shunda to'g'ri bo'ladi. Sud qaroriga nisbatan norozi bo'lsa shikoyat qilishingiz mumkin, lekin mening fikrim, hurmatli ekspertlar, bugungi kundagi sud qarori bilan kelishsa bo'ladi. Chunki sud qarori qonuniy to'g'ri yechim berilgan. Men shu fikrdaman. Sud qarori menga va kuyovimga chiqarilgan. Kuyovim bologani bir mashina bo'lib chiqishadi. O'g'lim uydaligini bilib qolsa, hali buni g'ashiga tegish uchun, biz janjal chiqarishimiz uchun harakat qilishadi. Lekin buni tegma, bola shuniki. Tek qo'ydiganman, o'sha videolarni ham olib kelishgan, qo'yib berasin. Bolani ko'chamdan, ko'chamiz tol ko'cha, ko'cham boshigacha sudra bordilar katta bolani. Bola ko'cha boshiga borganda qo'lidan chiqib, qo'shni tomonga qochib ketdi. Orqasidan quvib bordilar. Kichigina amaki ko'tarib bordi qishti kuni. Üstü kollarda kurtkanı olup çıkıp verin de işte. Kurtkalarını kollarda olup çıkıp verin. Köçe başıya borup ama iki giyizip dört dizi olup çıkıp getirdi. Ya, ma'qul. Bo'pti. Ha, nima bo'lgan? Ochiyor, ketdi.
Farzand ilinjida ota-ona bo'lishni intiqlik bilan kutayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun foydali va kerakli bo'lishi mumkin. Men turgan joy Toshkentdagi Istanbul Eko klinikasi. Xo'sh, Eko o'zi kimlar uchun kerak? Eko metodi tavsiya qilinishida kuzatiladigan bir nechta holatlar mavjud. Avvalo er va xotin tahlildan o'tkaziladi va tahlil natijalariga qaraladi. Ba'zida ayollardagi yoki erkaklardagi, ba'zida ikkala tomon tahlil natijalari sabab ularga Eko tavsiya qilinadi. Ayollarda uchraydigan bachadon naylari bilan bog'liq muammolar, tuxumdonda tuxum hujayralar zaxirasi kamligi, erkaklardagi urug'lar sonining kam yoki yo'qligi, urug'lar harakatining sustligi kabi omillar Eko amaliyoti tavsiya qilinishiga yetarli sabab bo'la oladi. Demak, Istanbul Eko klinika aynan siz izlayotgan manzil. Odatda bu kabi muolajalarni amalga oshirish uchun hamyurtlarimiz Turkiyaga borib davolanishardi. Istanbul Eko markazida esa turkiyalik mutaxassislarning o'zlari kelishgan. Xush keldingiz. Har bir murojaatchi bu yerda alohida tinglanadi. Ularga tajribali, kuchli mutaxassislar tomonidan tashxis qo'yiladi va ana shu tashxisga ko'ra davolash ishlari boshlab yuboriladi. Bu yerda o'zingizni xavfsiz va xotirjam his qilishingiz uchun ahli jamoaning yuqori xizmati ko'rsatiladi. Natijalar esa quvonarli. Istanbul Eko klinikasi nafaqat Toshkentda, balki Samarqand shahrida ham faoliyat yuritadi. Yaqin kunlarda esa Xorazmda ham yangi filial ochilish arafasida. Keling, tekshiruvdan o'ting va salomatligingizni mustahkamlab, baxtli kunlar sari qadam tashlang. Istanbul Eko klinika, orzular ushalsin. Hoziroq murojaat qiling. 55 kodi bilan 512 22 21. Sud qaror bo'yicha bitta o'zlari kirishlari kerakmi yo oilaviy hammalari kirishlari shartmi? To'g'ri savol bo'ldi Amirxon. Rostdan ham bu sizga ham huquqiy tushuncha bo'la qolsinmi? Opoqalari kirsa ham, buvalari kirsa ham berganmancha bo'lar mi? Sud qarori bo'yicha siz bilan bolaga uchrashib belgilanganda yana bitta holat endi gapni orqasini o'zingiz ochdingiz, ochilib ketdi. Doda bolani ko'rmoqchi bo'lsalar, bular ham alohida sudga da'vo ariza berishlari mumkin. Bu ko'rmoqchi bo'lsa, bu ham alohida berishlari mumkin. Sizga kerakmi? Yo'q, mayli. Faras qiling, bularga 2 kun belgilab berildi uchrashuv. Eshiting endi mani. Siz ham ja anaqa qilmang-da. Bo'ldi, bo'g'ich bo'lib ketdi endi, nima qilamiz? 2 kun bularga uchrashuv belgilandi, 2 ta shanbida, deylik-da, misol uchun opajon. Dodaga 2 ta shanba belgilandi. Buga 2 ta shanba belgilandi bir oyda. Oyda necha kuni bularga bo'lib qoladi? Yo'q, mayli, kunda o'tib ketsa ham roziman. Endi kechirasiz-u. Tirnoq ichidan kir qidirish kerak emasda, buva doda o'zlari oilaviy kelishsa boshqa narsa, mayli ko'rsating. Oshnog'ayni mayli, u noto'g'ri haqiqatan ham demoqchi bo'lgan narsam, ota ko'rmoqchi bo'lgan, farzandini ko'rmoqchi bo'lgan narsani buva ham, doda ham qo'xlaydilar, bu ham qo'xlaydi-da, ko'raydi. Bari jigar. O'shaning uchun alohida qilib ishni chigallashtirmasdan bolani bularga bo'lish muddatini cho'zib ko'paytirib yubormaslik yo'lini ochiqini aytib qo'ya qoldim. Bittada ko'rsating, bittada ko'rib, mana hozir tushuntirdim Shavkatjonga ham. Olib ketaman deb oyoq tiramang Shavkatjon, foydasi yo'q. Chunki bu narsa uzrli-yu, men osmondan olib gapirmadim, sud qaroriga kelishaman deb qarorda hammasi asoslantirib berilgan. Plenum olisti plenum qarorida ham ko'rsatilgan. 10 yoshdan keyin bolani fikriy inobatga olinishi, psixologlarni yordamida bola bilan o'tkazilgan suhbat natijasi inobatga olinishi ko'rsatilgan. O'shaning uchun bola banga uchrashuvga berildi, o'zingizni tazyiqingizni o'tkazib olib ketishingiz noto'g'ri. Bola bilan o'sha joyda o'zingiz uchrashing. 3 marta, 4 marta. Keyin bolani o'zingizga o'rgatganingizdan keyin, pajalista. Mening fikrim shu. Siz uylanganman deyapsiz, farzandim bor deyapsiz-da, mayli siz bolani olib ketaman deyapsiz. Bu ayol ona de to'g'ri tushunish kerak, bolani beraman deyapti. Masalan, 3-chi tarafida ayolingiz, hozirgi uylangan ayolingiz bolalarni olib kelishiga qanaqangi fikrda? Juda yaxshi munosabat bildiradi. Va sizlardan ham iltimos, shu nima deydi, ko'ngli yarim bo'lgan farzandini bir yerga qo'ygan ayolni ham tushuninglar. Dushmanlik bo'lmasin, g'ayrlik bo'lmasin, iltimos. Mayli, oson tutmang, mayli masin. Yo'q, oson tutmang. Ko'nglingiz og'rimasin, gapirsa gapirdi demang. Iltimos. Mana siz aytyapsiz, tuhmat qilyapti deyapsiz-a, otasiz. Shunaqa ham demang. Haqiqat bir kun baribir yuzaga chiqadi. Oyni etak bilan yopib bo'lmaydi. Biz bugun mavzuni muhokama qildik. Ishonamizki, ikki tomon o'rtasidagi nizo bir kun islohlik kiritilib, farzandlar, norasidalar sarson bo'lmaydi.
Ular istagan paytda otasi bilan, buvisi bilan demak kelajagini davom ettirishdan umidvormiz. Va shunisi aniqki, har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi. Faqatgina shu vaqt oralig'ida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Murojaatchi o'zi uchun tegishli xulosani chiqardi va nabiralarning buvisi ham nabiralar bilan demak yaxshi vaqt o'tkazishiga tilak bildirib qolamiz. Katta rahmat sizlarga. Rahmat.